Korrupsiyaga qarshi murosasizlik muhitini yaratish, davlat va jamiyat boshqaruvida korrupsiyaviy omillarni keskin kamaytirish va bunda jamoatchilik ishtirokini kengaytirish chora-tadbirlari yuzasidan joylarda tushuntirish ishlari olib bormoqda. Ayni maqsadda Surxondaryo viloyatining Termiz shahri va Denov tumanida korrupsiyaga qarshi kurashish hamda mahallabay ishlash va tadbirkorlikni rivojlantirish agentliklari hamkorligida o'quv seminarlari tashkil etildi. O'zbekiston Respublikasida korrupsiyaga qarshi kurashishning ustuvor yo'nalishlari, davlat xizmatchilarida korrupsiyaga nisbatan murosasiz munosabatni va unga qarshi kurashish bo'yicha ijobiy xulqni shakllantirish mavzusida o'tkazilgan seminarda mutaxassislar tomonidan korrupsion holatlarning oldini olishning zamonaviy mexanizmlarini joriy etish yuzasidan fikr-mulohazalar bildirildi. Maqsad hokim yordamchilarini korrupsiyon holatini oldini olish, shu yo'lga kirmaslik va ertangi hayotiga o'zini qo'li bilan o'zi kishon taqmaslik. Ve konum bizmezdik ve devletimizin rivojlanishiga ertangi kuniga to'siq bo'lmasdik. Bugün hokim yordamchilariga hurmatli prezidentimiz tomonidan juda katta tizimlarda o'zgarish ve qulaylik shu bilan birga vakolat beriladi. Bu vakolatni bugün eğer biz doğru yo'lga yo'naltirib, bularga tushuntirib bermas ekanmiz, albatta buning oqibati ertangi korrupsion holatlarga olib kelishi mumkin. Shuning uchun bugün seminar albatta hokim yordamchilari qiziqtiryapti. O'quv seminar davomida korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha mamlakatimizda qabul qilingan normativ huquqiy hujjatlar, ularning qisqacha mazmuni hamda korrupsiyaga qarshi kurashishning eng muhim yo'nalishlari xususida so'z yuritildi. Shuningdek, ushbu illat bilan bog'liq huquqbuzarliklar va ular uchun belgilangan javobgarlik masalalari ham birma-bir sanab o'tildi. Hokim yordamchilari tomonidan sodir etilgan korrupsiya bilan bog'liq holatlar yuzasidan tahliliy taqdimot ham o'tkazildi. Bunda qay yig'ilishlardan keyin hamma tegishli rejalarini amallab belgilab oldi. Ko'ngilni keng qilib, vijdonan chiroyli kayfiyatda ishlash mumkin. Xalq hozir bizga ishonyapti. Agar korrupsiya ko'payaversa, xalq kelmaydi doraga. Pullar ajratilishi boshqada to'g'ri tushuntirish kerak. Xalqqa to'g'ri tushuncha bo'lish kerak. O'sha mahallada Telegram kanal ochganman. Hamma ulangan har bir yangilikni e'lon qilib boraman. Oshkoralik va jamoatchilik nazorati. Mana shu korrupsiyaning asosiy dushmani o'zidan o'zi ketadi. Tadbir davomida qatnashchilar uchun Vijdon saratoni nomli hujjatli film namoyish etildi. Davlat xizmatchilarida korrupsiyaga nisbatan murosasiz munosabat, unga qarshi kurashish bo'yicha ijobiy xulqni shakllantirish maqsadida tayyorlangan mazkur videorolik ishtirokchilarda katta taassurot qoldirdi.